Bilasizmi, insoniyat taraqqiyoti shu darajaga yetdiki, endilikda tabiat injiqliklarini kutib o'tirmasdan laboratoriyalarda eng sara, eng kuchli nihollarni yetishtirish imkoniyatiga ega bo'lyapmiz. To'g'ri aytasiz, bugungi kunda shisha idish ichidagi mo'jiza deb atalayotgan texnologiyalar qishloq xo'jaligida o'zining yaxshigina samarasini berayotganligiga ham guvoh bo'lmoqdamiz. Ayniqsa Surxondaryo vohasida bu borada tarixiy qadamlar tashlanmoqda. Albatta, Termiz davlat universiteti olimlari tomonidan yo'lga qo'yilgan yangi loyiha nafaqat ilm-fan, balki mana shu voha fermerlariga yangi imkoniyatlar eshigini ham ochmoqda. Aslida O'zbekiston ilm-fanida bu usul 30 yildan beri bor, lekin real iqtisodiyotda va fermerlar hayotida so'nggi 7-8 yilda asosiy drayverga aylandi. Ma'lumotlarga ko'ra, chet elga mahsulot sotish uchun ko'chatning genetik tozaligi va virussizligi sertifikati bo'lishi shart. Buni faqat in vitro bera oladi. Demak, navbatdagi lavhamiz orqali ushbu mavzu bilan yaqinroq tanishamiz. Marhamat. Bu bir qarashda oddiy shisha idish va uning ichida o'simlik borga o'xshaydi. Lekin bu yerda minglab hujayralar va aniq hisob-kitoblar va asosiysi kelajak uchun muhim ilmiy ishlanmalar mujassam. Bu in vitro usuli. Statistik faktlarga ko'ra, in vitro uslubida amalga oshirilgan tadqiqotlarning natijasi 95 va 98% gacha samarali bo'lar ekan va bu yerda xatoliklar ancha kam kuzatiladi. Shu boisdan ham bugun in vitro usulidan foydalanish dolzarb masalaga aylanyapti. Bugungi kunda in vitro texnologiyasi asosida faoliyat yuritayotgan laboratoriyalar qishloq xo'jaligining yangi bosqichga olib chiqayotgan innovatsion platforma sifatida e'tirof etilmoqda. Bu usul tirik organizm hujayralari, to'qimalari va organlarini sun'iy muhitda, ya'ni laboratoriya sharoitida o'stirish va ko'paytirishni nazarda tutadi. Ushbu jarayon hujayra madaniyati va genetik muhandislik yo'nalishlari bilan chambarchas bog'liq. Ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, in vitro usulida o'simliklarni ko'paytirish an'anaviy vegetativ usullarga nisbatan bir necha baravar tez va samarali hisoblanadi. Masalan, bitta ona niholdan qisqa muddat ichida yuzlab, hatto minglab klon ko'chatlar olish mumkin. Eng muhimi, ular genetik jihatdan bir xil, sog'lom va kasalliklarga chidamli bo'ladi. In vitro usuli bu o'simliklarni asosan maxsus oziqa muhitida sun'iy ravishda ko'paytirish usuli hisoblanadi. O'simliklarda sog'lom ona eksplant tayyorlab olingandan so'ng maxsus oziqa muhitiga ekiladi. Undan so'ng ko'paytirish, ya'ni multiplikatsiya jarayonlari hisoblanadi. Multiplikatsiya jarayoni bir necha marta tayyorlangandan so'ng ildiz chiqarish jarayoniga o'tiladi. Ildizlar chiqarilgandan keyin 4-bosqich, ya'ni akklimatizatsiya, ya'ni tuproqqa o'tkazish bosqichi hisoblanadi. Bu usulning afzalliklari shundan iboratki, qisqa vaqt ichida ko'plab sog'lom va sifatli o'simliklarni olish hamda noyob va qimmatli bo'lgan o'simliklarni saqlab qolishda katta ahamiyat kasb etadi. Avvallari mazkur turdagi ko'chatlar Surxondaryoga Samarqand viloyatidan olib kelinar edi. Bu esa qo'shimcha transport xarajatlari, vaqt yo'qotish va logistika muammolarini keltirib chiqarardi. Mutaxassislarning hisob-kitobiga ko'ra, mahalliy ishlab chiqarish yo'lga qo'yilishi natijasida xarajatlar kamida 25-30% ga qisqaradi. Bu qishloq xo'jaligi mahsulotlari tan narxining pasayishiga va raqobatbardoshlikning oshishiga xizmat qiladi. In vitro laboratoriyasida Surxondaryo viloyati iqlimiga mos madaniy va manzarali daraxt ko'chatlari, gul ko'chatlari, dorivor va efir moyli o'simliklarning hujayra va kulturalari tayyorlanib, ularni intensiv ko'paytirish orqali sog'lom ko'chatlar yetishtiriladi. Biz mana shu universitet hududini ko'kalamzorlashtirish uchun ham ko'chatlar yetkazib beramiz. Laboratoriyaning bugungi kundagi sig'imi yiliga 500 ming tub ko'chatni tashkil qiladi. Keyingi bosqichlarda biz uni yana ham kengaytirishni maqsad qilib qo'yganmiz. Muhtaram prezidentimizning Surxondaryoga tashrifi davomida balandchilikni ham rivojlantirish bo'yicha tashabbuslar yo'lga qo'yildi va ko'plab gektar yer maydoni ajratildi. Balandchilikni rivojlantirish bo'yicha bugungi kunda bizga viloyat tumanlarimizdan, masalan, o'rik, bodom, anor, tut, chilonjiyda ko'chatlariga buyurtmalar kelib tushgan bo'lsa, biz mana shu mevali daraxt ko'chatlarni yetishtirish bilan bir vaqtda mazkur laboratoriyamizda banan ko'chatlarini ham yetishtirishni maqsad qilib qo'ydik. Hozir mana qo'limdagi shisha idishda aynan shu banan ko'chatini in vitro usulida
ko'payayotganini ko'rishimiz mumkin. In vitro texnologiyalarning yana bir muhim jihati ekologik barqarorlikni ta'minlashdir. Ushbu usul orqali kam maydonda ko'p miqdorda ko'chat yetishtirish mumkin bo'lib, bu yer resurslaridan samarali foydalanishga yordam beradi.